Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana bugun yana bitta klientimizga лоток larimizdan ketyapti. Seriya standart kategoriyasidan. Mana, ko'rishingiz mumkin. Buni temiri 1 millimetrlik qalin оцинковка, штампованный qilingan. Mana, burchaklari bilan, ya'ni лоток ka minishga mo'ljallangan. И лоток ham усиленный plastik ребро lari. Mana bu лоток imizni boshqalardan afzalligi, yonida боковой ga, mana, ko'rishingiz mumkin, 50 tali trubaga выход bor, боковой сиденье uchun. Tagida bo'lsa, mana, tagida 76 bilan 100 taligi выход lari bor. Ребро lar усиленный qilingan, mana, полностью. Hammasi beton ila mustahkam o'tirish uchun. Bu seriyamizda A15 kategoriyaga kiradi. Легкий пешеходный зона и intensiv bo'lmagan mashina zona, ya'ni o'zidan частный uylar bo'lsa, garajga faqat kuniga bir marta kiradigan bo'lsa, qo'ysanglar bo'ladi. Но shunda ham baribir biza чугунный variantini tavsiya qilamiz. Bu mahsulotimiz Stella zavodi mahsuloti, Rossiyada ishlab chiqarilgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar.